Mana Qoraqishsoy, и mana turistlarni olib kelganim. Aka, qanaqa ekan manzara? Yoqdimi sizga? Aka, o'sha siz videoda tasvirlab berganingizdek, man o'zim real ko'zim bilan ko'rib borib, ani tasavvur qilib bo'lmaydi, emotsiya вообще kuchli borib. Bitta baho berib qo'yinglar, qaranglar manzarani chiroyliligini. O'zbekistonni Shveytsariyasi. Bitta baho berib qo'yinglar va boshimdagi ro'mochga ham bitta baho beringlar. Qaranglar. Ekan. Zo'r, a? Qaranglar, tog'larga chiqqanda kepkalar yo'q bo'lsa, mana sizlarga innovatsiya. Tola, shubhasiz, bu joy aynan O'zbekiston. Qanaqa ekan, aka, ровоч? Ana suvni otilishiga qarab. Tog'lar, to'ng'ich o'tin. Bolasi bilan qaranglar, to'ng'ich. Va, bilan qaranglar. Tug'ilgan kunimni shunaqa joyda bir nishonlayman deb, shunaqa jamoa bilan nishonlayman deb hech tushimga kirmagandi. Avvalambor sizga rahmat, sizga.